termiz shahrida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati patrul post xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati hamda termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan sutkaning qorong'u vaqtida sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarlikning oldini olishga qaratilgan hamkor tungi reyd tadbiri o'tkazildi joriy yilning 28 iyul kuni farg'ona shahrida ichki ishlar vazirligining kengaytirilgan hayat yig'ilishida prezidentimiz shavkat mirziyoyev ishtirok etib huquq tartibot sohasidagi ishlarni tahlil qilib kelgusidagi vazifalarni belgilab bergan edilar shu maqsadda viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan huquq huquqbuzarlik va jinoyatchilikning barvaqt oldini olishga qaratilgan targ'ibot va reyd tadbirlari olib borilmoqda tungi xizmatga jalb etilgan patrul post xizmati yo'l patrul xizmati va kinologiya xizmat xodimlari tomonidan termiz shahri bo'ylab reyd tadbirlari amalga oshirilmoqda tadbir davomida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilgan avtomashinalar belgilangan tartibda tekshirilganda yog'ochdan qo'lbala usulda tayyorlangan mana shu kabi bitalar aniqlanib fuqaroga nisbatan qonunchilikda belgilangan tartibda choralar ko'rildi shundan so'ng piyoda patrullar tomonidan aniqlangan o'zini bilmas darajada mast holda topilgan fuqaro narkologiya dispanseriga jo'natildi tig' va qoradori ikki ming yigirma uch tadbiri davomida avtomashinalar to'xtatilib kinologiya xizmati itlar yordamida transport vositalari tekshiruvidan o'tkazilganda yana bir avtomashinadan bitta topildi o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'ridagi kodeksining bir yuz sakson beshinchi moddasida o'zlabib ko'tilgan har <laughs> bir fuqaro avtoulov mashinasida yoki jamoat joyida yonida o'tkir turli jismlar bitta pastet har qanday ko'rinishdagi hayot uchun xavfli bo'lgan jismlarni olib yurish qat'iyan taqiqlangan hurmatli fuqaro tungi xizmat davom ettirilib bemaqsad yurgan o'smirlar to'xtatilib ular bilan profilaktik suhbatlar o'tkazish jarayonida o'smirning qo'lida insonga tan jarohati yetkazishi mumkin bo'lgan uzuk aniqlandi va ushbu fuqaro termiz shahar ichki ishlar boshqarmasiga olib borilib unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi bilmagandim buni qonunga xilofligini akajon nasi bundan keyin bunday xunuk holatlar qilmaymiz boshqalarga ham mana shunaqa uzuklardi har xil bulardan yani keladigan kastet pichoq tig'li buyumlarni ko'tarib yurmasligini so'rab qolaman viktomologik o'rganishlar davomida termiz shahri abdulla avloniy mahallasidagi ko'p qavatli uylarning yeah. oldida turgan matiz avtomashinasining orqa eshiklari ochiq holda turganligi aniqlandi orqa eshigi ochiq holda topildi va bu haqda surxondaryo viloyati patrul post xizmati batalyoni navbatchilik qismiga hamda bizning avtopatrul yo'nalishimiz to'rt yuz yigirma birinchi yo'nalishga tezda xabar berildi bu manzilga yo'l patrul xizmati inspektorlari chaqirilib avtomashinaning davlat raqam belgisi orqali egasining shaxsiga oydinlik kiritildi bu yoqqa tushingda mashinangizni quplab oling hozir <laughs> bo'lsa aytaman tezroq ayting tezroq ma'lum bo'lishicha avtomashinaning ichida fuqaroning pasporti va boshqa zaruriy hujjatlar borligi aniqlanib fuqaroning ayoliga avtotransport vositasini bu tarzda ochiq qoldirmaslik bunday holatlar yana bir jinoyatning yuzaga kelishiga sabab bo'lishi mumkinligi tushuntirildi soat nechi 3. otang onang biladimi seni hin Ha? tungi soat uch bu paytda barcha yurtdoshlarimiz shirin uyquda orom olayotgan bir vaqtda voyaga yetmagan o'n olti yoshli o'smir ko'chada xuddi xonada ishlashini ma'lum qilgan o'smir termiz shahar ichki ishlar boshqarmasiga olib kelindi voyaga yetmagan bolani tungi soat uchga qadar ishlatgan tadbirkor ham ichki ishlar boshqarmasiga chaqirtirilib unga nisbatan voyaga yetmagan bolaning mehnatidan foydalanganlik uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi yordamlashayotgan ekai ya, faqat yig'ishtirishga cho'ntagida pichoq olib yurgan ikki nafar yigitlar ham ichki ishlar boshqarmasiga olib kelinib ularga nisbatan tegishlilik bo'yicha choralar ko'rildi narkologiya dispanseriga olib kelingan otaxon ham o'ziga kelgunga qadar shu joyda qoladigan bo'ldi o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlardan ko'zlangan maqsad kimlarnidir jarimaga tortish emas balki huquqbuzarlik va jinoyatchilikning oldini olishdir